Texnologiyalar hayotning odatiy ritmini o'zgartirayotgan bir paytda mijozlar bilan birga rivojlanadigan ishonchli hamkorga ega bo'lish nihoyatda muhim. Aynan shunday kompaniyalardan biri bu BYD Benny Motors. 2023-yilda tashkil etilgan kompaniya qisqa vaqt ichida Samarqand avtomobil bozorida mustahkam o'rin egallab, zamonaviy texnologiyalar, yuqori darajadagi servis va kuchli mutaxassislardan iborat bo'lgan jamoani birlashtira oldi. Biz uchun avtomobil bu qulaylik, xavfsizlik va kundalik harakatlanishning yangi standartidir. Faoliyatimizning ilk kunlaridan boshlab BYD Benny Motors uchun asosiy ustuvor yo'nalish mijozlar tajribasi bo'lib kelmoqda. Shu bois biz xizmat ko'rsatish sifatiga, xodimlar professionalizmiga hamda ilk tashrifdanoq shakllanadigan ishonch muhitiga alohida e'tibor qaratamiz. Bugungi kunda bizga 3000 nafardan ortiq mijoz ishonch bildirmoqda. Har bir raqam ortida esa haqiqiy insonlar, oilalar va hayotdagi muhim hodisalar mujassam. Biz jamoamiz bilan faxrlanamiz. BYD Benny Motorsning savdo bo'limi va servis mutaxassislari hamda mijozlarga xizmat ko'rsatish xodimlari har kuni har bir mijoz uchun yuqori darajadagi servis, qulay muhit va detallarga bo'lgan alohida e'tiborni ta'minlash ustida ish olib bormoqda. BYD Benny Motors ijtimoiy mas'uliyatni his qiluvchi kompaniya bo'lib, jamiyatga manfaat keltirishga intiladi. Shahar tashabbuslarini qo'llab-quvvatlaydi hamda zamonaviy avtomobil texnologiyalarini insonlarga yanada yaqinlashtiradi. BYD elektromobillar va gibrid texnologiyalar sohasidagi jahon yetakchilaridan biri bo'lib, kelajak mobillikning yangi standartlarini shakllantirmoqda. Biz esa ushbu o'zgarishlarning bir qismi ekanimizdan mamnunmiz. Bugun BYD Benny Motors keng ko'lamli renovatsiya loyihasi doirasida yaratilgan yangi zamonaviy showroom eshiklarini ochmoqda. Bu bugungi kunda O'zbekistonda takrorlanmas yangi darajadagi makondir. Zamonaviy arxitektura, puxta o'ylangan mijozlar infratuzilmasi, qulay muhit, shuningdek, BYD brendi bilan o'zaro munosabatning mutlaqo yangi formati. Biz ushbu showroomni texnologiyalar, servis va mijozga bo'lgan e'tibor yagona kompaniya falsafasida uyg'unlashadigan makon sifatida yaratdik. BYD Benny Motorsni tanlagani va ishonch bildirayotgani uchun har bir mijozimizdan minnatdormiz. BYD Benny Motors, Samarqand shahridagi BYD rasmiy dileri. Kelajak sari harakat.